Sohib Qur'on qo'llarida qalqon bo'lding. Ulug'bekning nigohida osmon bo'lding. Mirzo Bobur yuragida armon bo'lding. Jonim ichra jonimdirsan O'zbekiston. Beshigingda allalading dunyolarni. Dunyo ochgan necha-necha daholarni bolam deding yuraklari adolarni. Jonim ichra jonimdirsan O'zbekiston. Qo'li qadoq dehqon ilim, sulton ilim. Ko'ksi yurtga doim balogordon ilim. O'z yurtiga sohib Qur'on, xoqon ilim. Jonim ichra jonimdirsan O'zbekiston, O'zbekiston. Barcha yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonasi bilan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz. Barchangizdan xonadoningizga tinchlik, totuvlik, osoyishtalik tilaymiz. Hamisha yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.